Assalomu alaykum. Alo. Labi aka. Assalomu alaykum, qizlar, hormanglar. Salomat bo'ling. Qizlar, menga normalroq odam ham tashlab beringlar. Nimaga? Qanaqa odam tushyapti? Bitta alkash. O'zi bugun faqat alkashlar telefon qilyapti. Ishonavering. Shunda kelib to'xtadim. Uka dedi, mana 20 ming pul meni asfalt u yog'iga o'tkazib qo'y deyapti. Oyoqda turolmaydigan emas. Endi biz qayerdan bilamiz aka ichib olganini, hidi kelmasa bizga. Gap so'zidan bilasizlar, yo'q qizlar? Yo, bizga to'g'ri gapirishadi-da. Voy. Yo'l u yog'iga o'tkazib qo'y, 20 mingni olib ketyapman. Boplasiz. O'zi beribdi, rozi bo'lib olaverasiz-da. Bir normalniy bokira, bir normalniy ayollardan ham beringlar, menga ham. Faqat alkash erkaklar.